Ўзбекистон Республикаси Президенти томонидан 2020-йил 14-апрелда ўтказилган видеоселектор йиғилиши давомида берилган топшириқлар ижросини бекаму-кўст таъминлаш ҳамда республиканинг барча ҳудудларига стратегик ҳомашё, озиқ-овқат маҳсулотлари, дори-дармонлар ва коронавирус пандемияси вақтида ҳаёт маромини белгилоўчи объектларнинг ишчи-хизматчиларини ташишни ўз вақтида ташкиллаштириш мақсадида Ўзбекистон Республикаси Ички ишлар вазирининг Ўзбекистон Республикаси ҳудудида иқтисодиёт, саноат, озиқ-овқат ва қишлоқ хўжалиги соҳасидаги юк ва йўловчи транспорт vositalarning uzluksiz harakatlanishini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoyishi qabul qilindi. Unga ko'ra, respublika hududida koronavirus pandemiyasi vaqtida iqtisodiyot, sanoat, oziq-ovqat va qishloq xo'jaligi sohasidagi yuk va yo'lovchi transport vositalarining harakatlanishini tashkillashtirish va monitoringini ta'minlash bo'yicha respublika Tezkor shtabi va uning hududiy ishchi guruhlari tuzildi. Tezkor shtab Ўзбекистон Республикаси Ички ишлар вазирлиги yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasida o'z faoliyatini boshladi. Tezkor shtab va ishchi guruhlar o'z faoliyatini sutka davomida uzluksiz ravishda amalga oshiradi. Iqtisodiyot, sanoat, oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi sohasidagi yuk va yo'lovchi tashuvchi transport vositalarining to'siqsiz harakatlanish yo'nalishidagi savollarga quyidagi telefon raqamlari orqali shtab a'zolari javob beradi.